Hammaga salom do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Tixa Minecraft. Bugun biz 735 ta bo'lganimizni nishonlaymiz. Qani bo'lmasam go. Bu yerda 735 ta degan TNT bor. Buni bir marta hozir portlatamiz. Portlatildi va bundan bahra olamiz. Wow, cho'tki portladi. Endi esa qishloqlarni o'ltiramiz. Qishloqlarni lavaga cho'ktiramiz. Qani go. Bolalar, qaranglar, mana. Endi shishalarni sindirsak, shishalar sin, voy bedrokam sinib ketib qoldi. Shisha, sin. Va ana qishloqlarni ajali keldi. Ha ha ha. Hoy qishloqi, ey kichkina qishloqi, mollarni ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapsanmi? Ular o'lishdi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Tixa Minecraft bo'ldi. Hammaga xayr.